Dostken alma obunachilari, yaxshimisizlar, sog'lomlaring yaxshimi? Bugun mana final, xudo xolasa hamma orzu qilib kutgan kun, finalimiz boshlandi. Hozir mana qarni qurxonlar tugab, hamma mana yana joylar qilish bilan olaramiz, sababi shu kechki bazmlar ham boshlanadi. Albatta, abitdan keyin bazm ertalab xalq qurxon deyilgan. Xalq qurxon bilan chiroyli qilib o'qib, qurxonlarimiz chiroyli qilib kuzashyapti. Albatta, obunachilar qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa chiroyli finallar bo'ladi degan. Kuzatinglar bo'lmasa obunachilar. Qo'shnilar chiqishyapti. Keyin esa bazm. Hamma intiqrotgan bazm va shu opamiz, yana opamiz keladi. Albatta, bizni qo'llab-quvvatlab keldilaring, kattakon rahmat qilaman. Muhammad bilan triyomdida o'rtog'a men ko'rsatib beraymi? Mana. Mani ham bitta beraverin, bitta qo'limni olib ketaman. Sen aytasizmi? Yo'q. Borishganiga qanijonlaringiz sog' bo'lsin. Xayrli oxori. Eson bo'ling mana. Ruxsor ham sizni ko'yingizga yaqin nimalardan bo'lib qoldi. Mana xayrli. Batta operatorlarimiz ham xudo xolasa hamisha birga bo'lamiz. Mana shu savoblaringizga biz ham qo'llaymiz. Qanijoningiz sog' bo'lsin, martabangiz ulug' bo'lsin. Jannat rayhonlari ham ketdi. Endi chiqqandan keyin kichkina bir narsa aytib qo'ymasak bo'lmaydi. Bir ikkita qo'shni bor ekan Anvarjon. Ha. Bittasida yakka o'g'il ekan. Bittasida 8ta o'g'il ekan. Yakka o'g'il 8ta o'g'illikka qarab turib, sizlarga havasim keladi aka uygalar. Doim otaxon deyman. Hovuz qarsaydi kichkina yorim kichkina gul tergani kelganmiz kichkina yorim kichkina Oh, no.
Shogirdlar, men boya rosa so'radim ustozimdan mablag'. Iltimos, bugun esdalik bo'lsa, Anvar aka ushlab kelinglar, birga o'ynaylik Anvar aka bilan. Ustoz keling, men bor uzr. Men taklif qilib, bugun mana hamma shogirdlar jamuljam shu yerda bir chiroyli davra qilib bir 10 sekund bo'lsa ham mana shu shogirdlarga bir esdalik bo'lsin. Keling, ustoz. Qanilar Anvar aka. Anvar aka, iltimos, jon aka. Ushlab kelinglar, jon akalar. Anvar aka keling, iltimos, esdalik Ay sultanım sen, ay
Davrani kengroq qilib ochib berasiz. Mana uzoqlardan tashrif buyurgan opalarimiz bor. Bu yerda xizmat qilgan singillarimiz bor. Qo'ni qo'shnilar, ayollar uchun navbatni beramiz. Chiroyli qo'shiqlarimiz sizlar uchun, rahmat. Marhamat, ayollarimiz davraga taklif qilaylik. Bitta yaxshi qo'shiq aytamiz ayollarimiz uchun. Bitta bo'ldi.